Kimlarga kimlar yetdi, kimlar yetmadi, kimlarga mundial nasib etmadi. Bizning oq bo'rilar sizlar sababli orzular orzuligicha qolib ketmadi. Yurtimda mundial havosi bo'lar, fanatlar dardining davosi bo'lar. 26da okean ortida o'zbegim kuy qo'shiq navosi bo'lar. Orzular ushaldi, yechildi tugun, zo'rlarning qatorida turibmiz bugun. Faqat olg'a bosing, olg'a yigitlar, maydonda jang qiling muxlislar uchun. Boshda do'ppi bilan boramiz endi, mundial ta'mini ko'ramiz endi. Alloh nasib qilsa raqib tanlamay, manaman deganlarin yoramiz endi. Darvoza ishonchlik o'tkir qo'lida, Abduqodir devor raqib yo'lida. Abbos Jaloliddin, Shomurodovlar paydo bo'lar raqib o'ngu so'lida. Otabek otashin porlasin endi, Doston raqiblarni chorlasin endi. O'zbegim futboli, o'zbek futboli kundan kun bo'y cho'zib gullasin endi. Odil Farruh Rustam ishonchli qo'rg'on, Hoji Akbar kurashdan qaytmas hech qachon. Mundial muborak, bayram muborak, olg'a O'zbekiston, jon O'zbekiston. Duolar ayladik, bo'ldi ijobat, Allohim yetkazdi sog'u salomat. 34 yil kutgan ushbu lahzalar mana bugun nasib etdi nihoyat. Hoji O'zbekiston kelyapti. Temuriylar keldi, Boburiylar keldi, Temuriylar keldi, Boburiylar keldi, Vodiyliklar keldi, Vohaliklar keldi, Temuriylar keldi, Boburiylar keldi. Bugun bizdan baxtliroq inson bo'lmaydi, bizga bundan yaxshiroq imkon bo'lmaydi. Mundialda bizlarga endi bitta-bitta мороженое yeb kelish armon bo'lmaydi. Odil Farruh Rustam ishonchli qo'rg'on, Hoji Akbar kurashdan qaytmas hech qachon. Mundial muborak, bayram muborak, olg'a O'zbekiston, jon O'zbekiston. Duolar ayladik, bo'ldi ijobat, Allohim yetkazdi sog'u salomat. 34 yil kutgan ushbu lahzalar mana bugun nasib etdi nihoyat. Hoji O'zbekiston kelyapti. Temuriylar keldi, Boburiylar keldi, Temuriylar keldi, Boburiylar keldi, Vodiyliklar keldi, Vohaliklar keldi, Temuriylar keldi, Boburiylar keldi. Bugun bizdan baxtliroq inson bo'lmaydi, bizga bundan yaxshiroq imkon bo'lmaydi. Mundialda bizlarga endi bitta-bitta мороженое yeb kelish armon bo'lmaydi.